Bismillah ve salatu ve selamu aleyhi Resulullah ve ba'd. Baş kiyimsiz namaz okşa ve çekeden bir kişi başıya baş kiyim getirip geçse namaz büzülmeydi. Hayali bulunadı bu adamda. Hayali bulunganligi üçün bu baş kiydirip gitken adam cevapkar bo'ladi. Bunu baş kiyim kiydirganligi agar onu müstahap deb agar kişi agar onu itikad kısa müstahap işte qilgan bo'lsin ham deylik. Lekin onu hayalini bo'lishlik o haram iş bu. Namoz o'qib turgan odamni xayolini bo'lishlik harom ish bo'ladi. Mustahab qilishlik, mustahab ish u mustahabni qilaman deb turib haromni qilib qo'ymaslik kerak. Albatta bu narsani bir tushungan holatda bo'lish kerak. Agarda endi ko'pincha bu ishni qilayotgan odamlar albatta bilmaydi, uni shariy hukmlarni bilmaydi. Hatto namoz bosh yalang o'qilgan namoz namoz emas deb biladi. Demak, uni e'tiqodida namozini yordam beryapman deb qiladi. Buni namozi komil bo'lsin deb qiladi. Bosh kiyim kiydirgan odam uni namozi komil bo'lsin deb qiladi. Demak, o'shanday bo'layotgan bo'lsa, inshaalloh bu o'zi bilan Allohning o'rtasidagi ish, ya'ni Alloh taolo o'zi biladi unga qanday muomala qilishligini. Lekin bu namoz o'quvchining namozi buzilmaydi. Allohu a'lam.